Yokkan mısınız? Ha? Yokkan mısınız? Yok ha? Yokkan mısınız? Daha yanık gitti bu. Ras. Assalomu alaykum do'stlar, qadr do'stlar bilan. Kabinaga kamtarim Zuhriddin va sizlar har doim mening kanalim, ya'ni Zuhriddin official kanalini tomosha qilyapsizlar do'stlar. Bugun nima gap, bunaqa mavzu. Qarochi sizlar bilan birgalikda mana shu 10-15 minut videoning ichida sizlar bilan Rossiya adashmasam Pitergacha yetib boramiz. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar. Yo'lda nimalar bo'ladi, nimalar yo'q, hammasini sizlarga yo'lma-yo'l ko'rsatib boraman. Shuning uchun ko'ringlar, maza qilib yo'lma-yo'l sizlar bilan birga Rossiyaga ketamiz o'rtoqlar. Mashinani ko'rsatmaymiz. Ну, mana shunaqa mashinada ketamiz, lekin. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Mana do'stlar, biz O'zbekistondan chiqib ketish arapasida turibmiz, ko'rganinglar. Bitta o'chiribdi. Namal, chunki tekshiruvlar yomon bo'lyapti. Aynan hisobidan вообще. Endi ko'ramiz dalish o'rtoqlar, oxirgi payt bilasizlar, ko'p proyektlar deganman, masalan, qo'shalar o'rnatganman, kelin izlab, jinnilar qilganmiz, masalan, men xohlardim, kommentariya yozishinglar, shu qaysi proyektim sizlarga ko'proq yoqdi, qaysi birini ko'proq qilishimni xohlaysizlar. Aynan shuni kommentariyada yozib qoldirsanglar, aynan shu proyektni sizlar uchun qilamiz do'stlar. Sog'inganlar bo'lsa, yozamiz. Mana do'stlar, biz Orol dengizi degan joyga yetib keldik. Sekin qimirlayapmiz. Yuryapmiz. Yo'l tugamayapti lekin. Bu yo'lda yurganlarga ming rahmat deyman. Bir kelinglar. Ham yo'lni ko'ryapsizlar, do'stlar. Mana. Mana bu yo'lni tekisligini ko'ryapsizlarmi, do'stlar? Xo'p, ko'rsating. Endi bu yo'l faqat shu yo'l tekis. Atak Qozog'istonni qolgan yo'llari ham dabdalayapti, lekin shu yo'lni boplashgan ekan. Maladek deymiz. Bu yo'ldan o'zi yurganlar bormi chilada vobshe? Mana Orol degan joyga kelyapmiz. Bu yo'ldan kimlar yurgan mana shu musofirlar ko'proq ko'radi baribir mana. Aynan shuning uchun kommentariyada qoldirishinglarni so'rayman. Xudo xolasa yaqin orada Rossiyaga kirib borishimizni ham olaman. Bu yog'iga oz qoldi. Bilmadim, hozir videoni nechinchi minutligini ham yozib qo'yinglar, o'rtoqlar. Ketdik. Ras. Do'stlar, har doim men videolarimda doim shu kamchilik, nimadir videoda doim maqsad bo'lishi kerak-da. Prosta tak chiqib vala qilish to'g'risi foydasi ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Shuning uchun men bitta narsani aytaman. Mana masalan, bizda kamchilik, bizda yo'q narsalar, masalan, mana shu narsani qilish kerak bizda. Bitta qilib qo'yilsa, shu bilan 100 yilga yetadi-da bu. Keyin yana bitta narsa, uyat bo'lsa ham aytaman, chunki har bitta odam, siz ko'ryapsizmi, siz ham ishingiz tushadigan uni naqa narsa ham qilib qo'yish kerak-da bir. Masalan, men uni orqasida turmaysizmi, bundan ko'rsatib yuboryapti. Qo'yish kerak-da bir. Masalan, mana ko'ryapsizlarmi? Ozoda, toza, cho'tki, mana hamma o'zbeklar. O'ylamanglar, bu O'zbekiston emas bu, prosta Qozog'istondagi o'zbek. Shuncha odam ketyapti, siz ishonmaysizlar lekin. 4-ta mashina bo'lib, o'zbeklar mana birlashib, billalashib, shuncha odam ketyapti. Mabodo taksi xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, mabodo shu joyiga nomerlarni yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib, Rossiya, O'zbekiston, O'zbekiston, Rossiya pochta, Lipoy narsani rusda olib ketishadi, Lipoy aytgan joylarda. Xullas kalom, biz yana ketishda davom etamiz. Hozircha Qozog'istonning ichidamiz. Yana bir 500 km'dan Xudo xolasa Rossiyaga kirib boramiz. Hammaga rahmat. Ras. Mana do'stlar, biz ikkinchi kun, bugun adashmasam, ikkinchi kunda Xudo xolasa Qozog'iston va Rossiya chegarasiga yetib keldik. Dalshi ko'ramiz, lekin to'g'risi yo'lda rosa charchadik. Yo'lda bir 100 km maza qiladigan massajni yo'llar bor ekan. Ikkinchi ko'rdan ortig'iga o'ta olmas ekansiz, shunaqa kayf qilib keladigan yo'llarda kelyapmiz. Ketgan ketar, men shu yerdaman. Bir diskoda bir bardaman. Men hoppa xorda yozdaman. Chal oynasin chal. Bekorga mı düştük gülge? Uğur portlasın
Bana dostlar, sekin zerikme videonun her şey geçe yetip geldiğiyle ama biz hem Rusya'ya yetip geldik. Videonun şu joy geçe sile yetip geldiğim bu sile biz gidelim Moskva'ya 480 ha? 480 500 kaldı gidelim. Şunda biz 3100 kilometre 2,5 sutka, 3 sutka aralığı da tam kunduzu yürüp geçesi dam alıp şuna kılıp basıp uttik. Mabada ben tavsiye kıyam olardım. Mabada tam samalyot ki başka ki pul ile bu mi diyen bu ise maşin ile bu ise başka bula diyen bu ise bir ahırda etmem o neç pul ketkenini videonun ahırda. Nu kop pul ketmeydi dostlar dünya aylanış ki. Dikti adam havasıyla uzun uzun kaplayıp takıp benim alalı sayırı sayakat kısayla buladı. Prost uzaylı üçün az yine vakti acıratıp takıp maza kılıp damasa buladı. Yolları da şaraitli zor. Uzbekistan'dan göre yolları zorluğu üçün kinelmeyiz. Tam çarçarşıyla bu mıydı? Maza kılıp getesiyle hollas kelam. Aytaman videonun ahırda neç pul ketkenin sizlere hollas. Ama ya rahmet videonun ahır geçe kuramız dostlar. Moskva geçeyit barayılık. Xullas kelam dostlar, tabiat o'ta go'zal, o'ta chiroyli, o'ta ham maza, prem. Vapshe zo'r xullas. Sizlarga men prosta aylanib kelish tavsiya qilaman dostlar, chunki baribir inson ba'zida siqilganda, ba'zida bir har xil boshda muammolar bo'lganda uyda o'tirib siqilib, tam burchakka qamalib o'tirishmas, uchsiz sayohat qilgan eng ma'quli, sayohat qilgan eng zo'ri. Abdulloh domlaning bir gaplari shu joyda esimga tushib ketdi. Haliga siqilyapsanmi, boshqami, sayohat qil dedi. Sayohat qilsa odamni ko'ngli yoziladi. Sayohat qilsa baribir yangi motivatsiyalar bo'ladi. Hayvon, hayvon yo'qmi? Xullas kelam, prosta like bosib, kommentariy yozib, omad Zuhriddin deb qo'yinglar o'rtoqlar. Şu halal 2 sekund vaktiyle ketedi eğer videonun şu çay geçe görüyen bu seyle. Hemen gel Ahmet. Ha. Hoş tibet de ne çok yok mu etmem. Şıtır şıtır ya. Kia. Nissan. Kia. Kia. Ford. Hyundai. Volkswagen. Ne var ne bekliyorum bu mamu. Nissan. Hyundai. Volkswagen. Dostlar, dostlar, xullas kelam. Vashi, mashina turi ko'p-ku bu yoqda. Merz mana hozir ko'rdim. Land Cruiser, Range Rover, Renault. Voy, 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 voy. Mani ko'rgansizlar dostlar, mana bu videoni ko'rsatib ketay. Mana dostlar, ben hayat Moskva'ya yetib keldim. Bu Moskva'nı menga yoqqan juda ham ko'plab joylari bo'ldi. Men binolarni qaranglar, Olmazor City'ni mana shundan o'g'irlashgan ekan. Albatta, mana bunaqangi bir chiroyli joylar, mana dam olish uchun har bitta narsa bor, tam. Nima edi? Odamlar uchun chiroyli sharoit qilib qo'yilgan ekan. Ajoyib, juda ham zo'r. Xudo xolisa dostlar shunga qaror qildim albatta. Albatta xudo xolisa shu oy oxirlari libo narga oyni boshlariga Moskvaga kelishga qaror qildim. Xudo xolisa nafsikdaga tam butunaka kutib oling deydi. Xudo xolisa shu nasib bo'lsa inshaalloh dostlar bundan buyog'iga ijobni Moskvada davom ettirishga qaror qildim. Paka men O'zbekistonga qaytib ketaman. Nu Moskvaga albatta keyingi oy kelaman. Shu bilan mashhtamiz dostlar. Yana bitta narsa, yo'lga necha pul xarajat ketdi, necha pul o'chirib qo'yib boshdan olaylik shuni. Xullas dostlar, yo'lga necha pul xarajat ketdi deydigan savolga javob beradigan bo'lsam, yo'lga 4,5-5 million atrofida pul ketdi.
2 kişiga. Albatta bu juda unaqa ko'p pul emas, chunki tuda obratnani hisoblab aytayapman men sizlarga. Misol uchun agar 2 kishi bu yoqqa keladigan bo'lsa, kamida yo'l kirasini o'zi 500 bo'ladi. Ну, bichish bor yo'lda, tam xarajatlar bor. И sizlarga qiziqtirgan bitta savol bo'ladigan bo'lsa, qanaqa qilib keldingiz Zuhriddin deydigan bo'lsanglar, mana sekin operator bilan nima qilamiz, do'stlar? Men mana shu mashinada keldim. Mana Lada Largus, если что, mashin o'zim akam, rodnoy akam bo'ladi. Agar mobodo Rossiya O'zbekiston, O'zbekiston Rossiyaga borda keldi yoki bo'lmasam deylik, tam nima yana pochta, mochta xizmatlari bo'ladigan bo'lsa, cheklanmagan miqdorda pochtalarni, odamlarni olaveramiz. Если что, bitta bo'lmas, uyda yana 3 ta mashina bor xuddi shunaqadan, uchalasi ham o'zimizga qarashli, bemalol kelib qatnab borib kelsanglar bo'ladi. Xullas, yalom do'stlar, men shuni aytishim kerakki, bitta narsani esdan chiqarishingiz kerak emaski. Qatta bo'lsanglar ham, faqat harakat qilish kerak. Mayli, do'stlar, sizlar bilan Kamino kamtarim Zuhriddin bo'ldi. O'ylaymanki, video qiziqarli bo'ldi. Agar video qiziqarli bo'lsa, agar shu videoyimizni, agar mabodo shu mehnatimizni yaxshi baholab, to'g'ri baholamoqchi bo'lsangiz, albatta like bosib fikringizni kommentariyada qo'yib, hatto bu omad Zuhriddin deb yozib qo'ysanglar, men albatta har bir kommentariyani o'qib chiqaman. I kerak bo'lsa o'zim like alay qilib, yaxshi chotki kommentariyalarga shaxsan o'zim javob beraman do'stlar. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Kamino kamtarim Zuhriddin bo'ldi. Va biz Moskva vlogini tugatdik. Xudo xolisa, keyingi safar yana boshqa joylarga bir sayohat qilib, sizlarga yangi vloglarni taqdim etaman. Xudo xolisa, inshaalloh. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.